Va 500 dollardan 5 yil arzimagan pul ekan u. Yandexda ishlasam ham kuniga 500 mingdan topganimda oyiga 25 million topaman. Uzib yuboraman aka. Aka, men sizga pretenziyam yo'q. Shu onda sonda bir ish aytib turaman-da. Akajonim, butun boshni qora bayirdi beryapsiz. Jonim pido, xizmatingizdaman jon aka. Gap yo'q. Uygungacha shu mashinani uzib yuboraman. Vau, zo'r mashina olibsan bu o'rtoq. Mashinani qo'y, egasi bunday tilladan bo'lgan odam. Ora surada bitta xizmat aytib turadi, shuni qilib qo'ysam bo'ldi. Buyursin, buyursin. Adasi, haliyam yotibsizmi? A bolalarni bog'chadan kim oladi? Mashinani nimani endi berib yuborgansiz? A yoki taksi qilib borib kelasizmi? E, shallag'inlik qilma. Tayyor tekin taksi turganda qanaqa taksi? Hozir o'zim hal qilaman, ishing bo'lmasa. Alo. Alo. Ho'y boshlig'im. Bog'cha? Bo'ldi, uji bog'chadan olib kelaman. Tush, boshliq xizmat aytdi. O'rtoq. Tush, boshliq xizmat aytdi, ora surada. Tush, menga boshliq qiziq. Voy boshlig'im. Voy adasi tuz qolmabdi. Nima vahima qilasan? Bo'ldi, hal qilaman. Nima muammo? Alo. Ey qo'shni, shuni itarishib yuboring. Yo'q, men sizga itarisha olmayman, bitta itaradigan bor, chaqirib beraman, xo'p? Alo. Ha ha. Bo'ldi, boshliq itarishib yuboraman. Ketdik aka. Ha, qayerdan keldingiz? Meni boshqa ishim yo'q, itaraylik aka. Kel o'tir. Kel o'tir, shu qoldi-yu. Kreditga mashina minmay, men o'lay, qachon ko'karaman, o'tir. Ham oyiga 500 dollardan, ham senga taksista. O'tir, jinni bo'lib qolaman, o'tir. Ke! Meni asabimni buzma ukajon. Tushundingmi? Asabiymisiz aka? Mashinam yoqmasa bor eshakda ket, tushundingmi? O'zi mashinangizdan qo'ydi hidi kelyapti. Ey, yo'qol. Sendaqa klientlarga teskari duoyim bor. Sen meni itardingmi? Hayot seni tupga tiqsin. Mana mashinamni ham itday yuvdim. Qani endi mashina haqida birorta klient gapirib ko'rsinchi, asabimni buzib. Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yandex chaqiruvdim-da. Yandex chiqing aka. Xavotiritsa qilmayman ekanda, chotki yuvsiz mashinangiz, aka. Biz toza yuramiz akajonim, chiqing ketdik. Ketdi. Bitta goliga 350 millionmi, 400 million olyapti ekan shu bola. Voy bo. Adashmadikmi aka? Yo'q, aka, yana ozgina yuramiz. 30 metr qoldi. Kirib ketavering mashinani. Hozir moyka qiluvdim jon aka. Aka, klient всегда прав, haydang. Psegda prap bo'lsa, psegda prap. Bo'ynimdan turpoqqa botgungacha haydayman. Hozir qarab turgin. To'xtayman shu yerga. Yoping, nechi pul bo'ldi? 9,5 ming bo'ldi. Men 10 ming. Izdatish kerak emas. Qolganiga mo'yka-po'yka qilib, o'zingiz tiklab oling, tushundingizmi? Mo'yka 500 so'm izdaching qolyapti. 500 so'mga qaytim deyaman. To'xta! Senlarni men odam qilmasam, it odam qilmaydi. Nima bo'lyapti, ha? 500 so'm pulingga katta ketyapsan, latam deyamanmi 500 so'm pulingga? Men ham ko'karamanmi qaytib? Hech qilmaydigan qilib yubormagin. Ustingdan yozaman. Voy asabim ustingdan yozaman. Menga qara. Eng zo'r telefonimni ishlatardim. iPhone 16 Pro Max o'shani berasan, tushundingmi? Eng zo'r taksoparkda ishlayman. Max Taxi deganda ishlayman, ular berasan, tushundingmi? Birinchi klientga 100 ming, ikkinchi klientga 50 ming bonus beradi, uni ham menga berasan, tushundingmi? Joyiga borib, Namanganda Sumalak svetoforga borib ular berasan shu taksiga, tushundingmi? Ustingdan yozaman. Meni asabimni buzishma! Akani kekirdagi chiqib ketdimi? Senda nechta? Ikkitami? Uchtami? Menda bitta. O'sha kuni ishtirab qilganman, o'shani to'lashim kerak. Yo'q, Ha. ey. Yashil bo'ldi, yur, bo'ldi. Oldimdan yursinmi? Aka yuraylik. Bossangchi. Jon aka yuraylik. Hozir qisishni o'rgatib qo'yaman. Nima shu akaga men? Meni tanimaydi shekilli. Aka Wi-Fi'ni pul tugadimi? Farosatli ishlamay qolyapti orada. Qisib tur desin menga. Yashil oldi. Orqada 73 ta mashina bor. Yuraylik, ishimiz zaril biz ham aka. Xohlasam uxlayman ukam shu yerda. Tushundingmi? Kerak bo'lsa uchib o't. Uchib o't. Men bilan o'ynashma. Do'killatib qo'yaman. Buni qop-qora mashinangni xoramini chiqarib, maydalab sindirib chachib yuboraman, tushundingmi? Men bilan o'ynashma. Qizil pasportim ham bor. Sindir degin. Yashil desa qaltiraydigan qilib qo'yaman. Sindir degin. Sindir. Bekor aytding o'sha gapni. Jinnimi bu? Sindirib yuboraman dedim, erkak ishda luz bitta bo'ladi. Nima qilyapsan? Mana sindirdim. Yashil yurasanmi endi? Yashil yurasanmi? Senga bu ham kam, men sindirishda davom etaman. I, i, nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Bu buferimki yap-yangi. Sindirma. Yashil yurmaydiganlarni diqqatiga. Sindirma. Yashil yurasanmi? Hali onlayn tushma, tushma, tushundingmi? Hozir uraman, ichkariga kirib ketasan, tushma. Yo'qol ket. Tushma, yo'qol ket. Polisiyaga o'tib olaman, yo'qol yur. Yur. Yur dedim.